Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi xabarlari ko'rsatuvi. Bugun dasturimizdan o'rin olgan xabar va lavhalar yuzasidan qisqacha tanishtiramiz. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan bir necha korrupsion holatlar aniqlandi. Chet elga yuborishni va'da qilgan firibgar ushlandi. Narko savdogarlar faoliyati fosh etildi. Sintetik narkotik bilan bog'liq holat aniqlandi. Yo'l transport hodisasi oqibatida yo'lovchi vafot etdi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan o'tkazilgan navbatdagi nazorat tadbirlari doirasida Samarqand viloyati Davlat soliq boshqarmasi bosh inspektori qo'lga olindi. U Pastdarg'on tumanida faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatda o'tkazilgan tekshiruvda aniqlangan 2,5 milliard so'mlik soliq qarzdorligini 15 ming dollar evaziga hamkasbi orqali 1 milliard so'mga tushirib berishini va'da qilgan. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda viloyat davlat soliq boshqarmasi soliq nazorati bo'limi bosh inspektori Pastdarg'on tumanida faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatda o'tkazilgan tekshiruvda aniqlangan 2,5 milliard so'mlik soliq qarzdorligini ushbu tekshiruvni o'tkazgan hamkasbi orqali 1 milliard so'mga tushirib berish evaziga 15 ming AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Boshqa bir holatda esa Namangan shahrida faoliyat yurituvchi advokatlik firmasi advokati mahalliy fuqaroning ma'muriy sudda ko'rilayotgani mulkiy nizo bilan bog'liq masalasini sud idoralarida ishlovchi tanishlari orqali uning foydasiga hal qilib berish evaziga 10 ming AQSh dollari, shuningdek ko'rilayotgan ish doirasida ekspertiza xulosasini rasmiylashtirib berish evaziga 2 ming AQSh dollari, jami 12 ming AQSh dollari talab qilib oldindan 7 ming AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari tomonidan ushlandi. Qancha ish pul oldingiz? 2 ming AQSh. Nima maqsadda oldingiz? O'zim shaxsiy muhtojim uchun. Aldov yo'li bilan oldim. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining 168 va 28 orqali 211 moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. AQSh va Kanadaga yuborish bilan bog'liq noqonuniy holatlar aniqlandi. Samarqand shahrida yashovchi shaxs Sirdaryo viloyatida istiqomat qiluvchi tanishini Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborishni aytib, 35 ming AQSh dollari talab qilgan. Hozir shu haqda Davlat xavfsizlik xizmatining Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan birgalikda Guliston shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborish bilan bog'liq firibgarlik holatiga chek qo'yildi. Xususan Samarqand shahrida yashovchi 1990 yilda tug'ilgan muqaddam aynan firibgarlik jinoyati uchun sudlangan shaxs o'zining tanishlari yordamida Guliston shahrida istiqomat qiluvchi 1998 yilda tug'ilgan fuqaroni Qo'shma Shtatlarga yuborish evaziga 35 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 10 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Bu kabi holat Samarqand viloyatida ham qayd etildi. Jumladan Samarqand shahrida yashovchi 1996 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs 1978 yilda tug'ilgan ayolning ishonchiga kirib 50 ming AQSh dollari evaziga u va uning 2013 yilda tug'ilgan qizini O'zbekiston, Yevropa ittifoqi, Meksika, AQSh yo'nalishi orqali Qo'shma Shtatlarga yuborishni va'da qilib, zarur bo'ladigan hujjatlarni rasmiylashtirish uchun oldindan 10 ming AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Yana bir holatda esa Samarqand shahrida yashovchi 1974 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan ayol Bulung'ur tumanida istiqomat qiluvchi 1984 yilda tug'ilgan fuqaro va uning 1986 yilda tug'ilgan qarindoshini 24 ming AQSh dollari evaziga tanishlari yordamida Kanada davlatiga ishga yuborishni va'da qilib, oldindan 4 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda barcha holatlar yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda giyohvandlik vositasi bilan bog'liq holat aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, 2 nafar shaxs ushbu ajal urug'ini Tojikiston Respublikasidan yashirin yo'llar orqali olib o'tishgan.
Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalari savdosi bilan shug'ullanib kelgan shaxslar faoliyatiga chek qo'yish maqsadida tezkor tadbirlar o'tkazildi. Buning natijasida Usayn ismli shaxs ko'p miqdorda giyohvandlik moddasini Toshkent viloyati Toshkent tumanidagi Keles ko'prigi ustida Umidga sotayotgan vaqtida xolislar ishtirokida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Tojikiston chegaralarini aylanma yo'llari orqali Mansur va Sanjar ikkalasi olib kirib kelgan giyohvandlik moddasini har kim o'zini kerakli odamlarga tarqatish bo'lgan. Menda shu faqat umid bo'lgan. O'zimni tanishim, o'zim qo'limda ishlagan o'sha stayankada stayankachi bo'lib ishlagan bola bo'lgan uchun ishonganman. Shu bunga yetganman, mashinaqa giyohvandlik moddasi Mansurda bor. Mansur ikkalasini tanishtirib qo'yganman. Keyingi ko'chada, mening ko'cham emas, keyingi ko'chada adamni uyi bo'lgan. Adam uyiga kirib, o'sha yerda maydalangan. Mansur maydalab tayyorlab beribdi hammasini. Mashinacha edi. Butun tegidagi narkotik vositani bir qismini olib, orqa ko'chadan olib mashinaga o'tirib, nimaga keldim? Selxozga keldim. Selxozda Umid kutib turganda, Umidga berdim. O'sha butun tegida bor edi, yana bor edi. O'sha keyingi kimgadir berish kerak, Umidni o'ziga yana berish kerak bo'lsa, shu tomonga berasan. Buni ham bekitib ketgan Mansur. Mingdan ming pishayman. Narkotik moddasi yaralashib qolni bilmasdan. Shopir bo'lganman, pulni mashinamda olgan odamni Usayn degan odamni olib yurganman mashina. Budut degan bolaga olib berayotganimda kelishda qo'lga tushib qoldik. Bundan oldingisida Qoraqamish lahasiga olib kelganmiz. Dud degan ismli bola. So'raganman, Tojikistondan Mansur degan ismli shaxs bilan olib kelganmiz. Oxir yomonligini bilardim bu kishi. On son shu pul topish maqsadi bo'lgandi. Ishim noto'g'ri, hech kimga maslahat bermagan. Aybimdan pushaymon. Bari kechirishlarini so'rardi, o'rardi. Onam ko'zyoshlari yordamiga. Sebab aybimdi. Shundan so'ng maxsus tadbirlar davom ettirilib, og'ufurushlarning xonadonlari ko'zdan kechirildi. Mazkur ishga aloqador bo'lgan boshqa shaxslar ham ushlanib, tergovga jalb etildilar. Jumladan Usayn va Umiddan giyohvandlik moddalarini xarid qilib kelgan Dovud ismli shaxs ham oson pul topish uchun shu ishga qo'l urganini yashirmadi. Umid ismli tanishim bor edi. U bilan yangi yildan oldin tanishgan edik. Yanvar oxiri, fevralda boshlardi shu asha yashish moddasini oldi sotishini boshlanayotganini bildim. O'zim qo'shildim. Oldin ulardan boshida ozgina olib turardim. 2 gram, 3 gram olib, bir ikkita tanishimga berardim. U kolleksiya ochdi. Jami 7-10 marta 150 ming so'mdan olib, 200 ming so'mdan berardim gramini. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga ko'ra, og'ufurushlardan olib qo'yilgan ushbu moddalar tarkibida tetragidrokannabinol mavjud bo'lib, bu modda gashish deb atalishi aniqlangan va giyohvand moddalarning umumiy og'irligi 500 gramni tashkil etgan. Mazkur holat yuzasidan Umid, Abbos, Usayn va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga nisbatan qamoq ehtiyot tanlangan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, shu turdagi jinoyatni sodir etgan shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksiga binoan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi reyd tadbiri davomida sintetik narkotik moddalari aniqlandi. 48 yoshli fuqaro bilan olib borilgan suhbat chog'ida u mazkur ishni Telegram messenjerida berilgan e'lon orqali topganini ma'lum qildi. Unga har bir zakladka uchun 20 ming so'mdan pul va'da qilingan. Giyohvandlik moddalarga qarshi kurashning eng samarali yo'llaridan biri bu odamlarni uning salbiy va ayanchli oqibatlari haqida xabardor qilishdir. Bugun tobora taraqqiy etib borayotgan zamonda narkotik va taqiqlangan dori vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchilar ko'plab yangi usullardan foydalanib, o'zlarining g'arazli niyatlarini amalga oshirib kelmoqdalar. Ichki ishlar idoralari va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ularga qarshi zarur choralar ko'rilib, qonun ustuvorligi ta'minlanib, og'ufurushlar faoliyatiga chek qo'yishga har qancha harakat qilinmasin, odamlarning o'zlari bu illatning xavfli ekanligini bilib, undan voz kechmas ekan, giyohvandlik yana ko'pchilikni qora turnik kabi o'z domiga tortib ketadi.
Buning uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda yoshlar va kattalar, ayniqsa ota-onalar o'rtasida beshafqat illatga qarshi targ'ibot ishlarini kuchaytirish kerak bo'lsa, ikkinchidan katta avlod vakillari hamda ota-onalar farzandlarini yanada kuchliroq nazorat qilishi zarur. Shu maqsadda Ichki ishlar vazirligi hamda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan poytaxtimiz tumanlarida mavzu yuzasidan targ'ibot tushuntirish tadbirlari o'tkazilmoqda. Xususan Mirobod tumanida tashkil etilgan uchrashuvda prokuratura, tezkor qidiruv boshqarmalari xodimlari, shifokor, narkolog va psixologlar giyohvandlik muammosiga duch kelgan fuqarolar va ularning oila a'zolariga mavzu yuzasidan zarur tavsiya va ma'lumotlarni berib o'tdilar. Kengroq auditoriyaga chiqishimiz kerak bu masalalar bilan. Chunki maktablarda, mana o'quv yurtlarida bu targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishsa juda ham kerakli ma'lumotlar faqat foydali bo'ladi deb o'ylayman. Xuddi shunday mahallada ham bu ishlarni olib borish kerak. Mahallada ham bu muammolar bor. Birgalikda, hamkorlikda olib borish kerak ularga qarshi kurashishni. Xuddi shu kabi tadbir poytaxtimizning Bektemir tumanida ham o'tkazildi. Unda huquq-tartibot idoralari xodimlari bugungi kunda giyohvandlikka qarshi keskin kurash olib borilayotgani, bu ishga aloqador bo'lgan shaxslar qonun oldida javobgar ekanliklarini ta'kidlab o'tdilar. Giyohvandlik domiga tushib qolgan shaxslarga tibbiy va ijtimoiy yordam ko'rsatilib, ularni sog'lom turmush tarziga qaytarish yo'lida barcha kerakli chora-tadbirlar olib borilayotganini ma'lum qildilar. Bu masalada eng asosiy talab yoshlar tarbiyasiga jiddiy e'tibor qaratish zarurligi yig'ilganlarga tushuntirib o'tildi. Bu kabi tadbirlar poytaxtimiz tumanlarida davom etmoqda. Qashqadaryo viloyatida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Haydovchining tezlikni me'yoridan oshirishi oqibatida avtomashina salonida bo'lgan yo'lovchi shifoxonada vafot etgan. Afsuski, hozirgi vaqtda sodir etilayotgan ko'pgina yo'l transport hodisalari ayrim tajribasiz va shoshma-shoshar haydovchilar tomonidan sodir etilmoqda. Barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish davomida yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda harakatlanishini so'rab qolamiz. Zero, bejiz aytilmagan yo'l qoidasi umr foydasi deya. Ana shu muhim qoidaga amal qilmaslik, tezlikni me'yordan oshirish esa yo'l transport hodisalariga sabab bo'lishi mumkin. Fikrimizni 2023 yilning 3-aprel kuni sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi haqida davom ettiramiz. Soat 21:00 larda 4B79 qarshi Chimchiroqchi Shahrisabz yo'lining 6-kilometrida Nexia rusumli avtomobil haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, avtomobil yo'lning o'ng tomonidagi pastlikka ag'darilib ketgan. Sodir bo'lgan ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida avtomobilning salonida bo'lgan yo'lovchi og'ir tan jarohati olib, Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Qashqadaryo viloyat filialining jonlantirish bo'limida hayotdan ko'z yumgan. Mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Unutmang, siz yo'lda ekanligingizda sizni qorako'z farzandlaringiz, oila a'zolaringiz uyda intizorlik bilan kutib turishadi. Har bir yo'l belgisiga va yo'l harakati qoidalariga so'zsiz amal qilish esa yaqinlaringiz bag'riga eltuvchi eng to'g'ri yo'ldir. Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi lavhaga e'tiboringizni qaratishingizni so'raymiz. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan Toshkent shahrida ko'p miqdorda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. 2023 yil 1-aprel kuni dastlab Chilonzor tumani Bo'rijar ko'chasida 69 dona Regapen va 3 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini sotayotgan ayol ushlandi. Qo'lga olingan ayolga Yunusobod tumani Bodomzor mahallasida 70 dona Regapen dori vositalarini sotayotgan yana bir shaxs ushlanib, yonidan 78 dona Regapen preparatlari ashyoviy dalil sifatida olindi. Shuningdek, ushlangan shaxs bilan birga hodisa joyiga kelgan 2 nafar sheriklarining yonidan 14 dona Regapen dori vositasi topildi. O'tkazilgan tezkor kombinatsiyalar natijasida kalavaning asosiy uchi aniqlanib, Yashnobod tumani Abay ko'chasida harakatlanayotgan Matiz avtomashinasi to'xtatildi. Avtomashina yukxonasidan 1680 dona Regapen va 200 dona Tropikamid kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushlangan 7 nafar shaxsdan umumiy narxi 126,595,000 so'mlik jami 2114 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari olindi. Tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda.
Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Unutmang, jinoyat jazosiz qolmaydi. Xayr, salomat bo'ling.